Assalomu alaykum rahmatulloh kanalimga xush kelibsizlar. Barchangizga Ramazon oyi xayrli va barakotli bo'lsin. Bugun sizlar bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sevib iste'mol qilgan talbina taomini birgalashib tayyorlaymiz. Marhamat, videomizni ko'ring. Inshaalloh bu video ham sizlarga foydali bo'ladigan umiddaman. Bu taomni ikki xil uslubda tayyorlasa bo'ladi. Biri arpa unidan, ikkinchisi arpa yormasidan tayyorlasa ham bo'ladi. Bizda asosan arpa yormasini topish juda ham oson bo'ldi, shu sababdan shu yo'nalishda ko'rsatib bermoqchiman. Ishlatgan mahsulotlarimni har doimgidek kommentariyaga yozib qoldiraman, bemalol videodan keyin kirib ko'rishingiz mumkin. Bu mahsulotlarimdan roppa-rosa o'rtacha qilib suzilganda 6 ta kosa chiqdi. Sizlar yana o'zingizlarning oilangizga qarab kamaytirishingiz yoki ko'paytirishingiz mumkin. Qozonimizga 1 litr sut, 200 gram suv solamiz. Agar sizlar ko'pchilik bo'ladigan bo'lsangiz, 1 litr sut, 1 litr suv qo'shsangiz ham bo'ladi. O'rtacha olovda ikkalasini qaynashini kutamiz. Sutimizni qaynatayotganimizda ham, ovqatimizni pishirayotganimizda ham mana shunaqangi ko'piklar chiqib qoladi ustiga. Xohishga ko'ra bu ko'piklarni terib olib tashlasak ham bo'ladi yoki mayli qoldirsangiz ham bo'ladi. Pastroq olovda sutimiz qaynab chiqdi. Endi bunga nomiga tuz solamiz. Tuz ko'p savormaymiz. Shakar solishga ham shoshmasligimiz kerak. Endi qaynab chiqqan sutimizga arpa yormamizni solamizda asta-sekinlikda aylantirib turishimiz kerak. Agar ovqatimizni oddiy qozonda tayyorlaydigan bo'lsak, tegana tinimsiz aylantirib turishimiz kerak, chunki sutli ovqatlar har doim tez ob ketadi. Agar ovqatimizni tega oladigan bo'lsa, ovqatimiz taxir bo'lib chiqib qolishi mumkin. Shu sababdan ovqatimizni birinchidan pastroq olovda pishiramiz, ikkinchidan tinimsiz aylantirib turishimiz kerak. Ovqatimiz saharlikka ham, iftorlikka ham juda ham mos. Bu ovqatni bemalol bolajonlarimizga bersak ham bo'ladi. Payg'ambarimiz sevib iste'mol qilgan ovqatni biz ham yaxshi ko'rishimiz kerak, chunki payg'ambarimiz yaxshi ko'rgan narsani yaxshi ko'rishlik ham bu chiroyli xulq. Pastroq olovda 25 minutda ovqatimiz tayyor bo'ldi. Olovimizni o'chirganimizdan keyin qopqog'ini yopib 5-10 minutga ovqatimizni dam oltiramiz. Ovqatimiz o'rtacha sovigandan keyin endi bunga 2-3 qoshiq toza asal qo'shib yaxshilab aralashtirib tashlaymiz. Ovqatimiz issiqligida asal qo'shib bo'lmaydi. Agar asalni issiqligida qo'shadigan bo'lsak, asal foydadan ziyonga aylanib ketishi mumkin. Videom o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, bu video ham sizlarga foydali bo'ladi deb. Sizlar bilan inshaalloh yana kelasi videolarimizda ko'rishgunimizcha assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.